Ey sister, Ha? qayerga ketyapmiz o'zi? Biz hozir Toshkentga ketamiz. Ana mendan oldin ersiragan erga tegmoqchi ekan. Yo'q, e? Ha? Qishloqdan Toshkentga birinchi kun. E, bu trendni qayerdan bilasiz? Butun dunyo biladi-yu. E, undachi lakcha bosinglar, lakcha, kommentariyacha ham bormi? Ha, ha, kuzatib boring bizani. Kuzatinglar. Lekin mashinaga ketamiz, ketdik. To'xtamayapti-yu. Ey, Yemading-u? Opa! O! Fu, trash. Alo, onajon, biz Toshkent Cityga keldik. Voy, shunaqa chiroyli ekan, onajon. Ya, bolam, bolam, binolar bor ekan, a? Maslahatim, jim yuringlar. हम तेरे बिन अब रह नहीं सकते. Bitopi. Chiroyli qizsan deyapti. Opalarim. Assalomu alaykum, men qaytdim. Opangdan oldin hali erga tegmoqchimiding, a? Sandan kutmagan edik. Men qizlarni urmayman. Qaytaraman, men qizlarni urmayman. Biz uramiz. Bu boyvik ko'p ko'rib yuborganmi? Manimcha hindcha kino ko'rgan bu. Alo. 5 minut qilmay tur, hozir Mahmula meni urib o'ldirib qo'yadi. Hali uchrashuvga chiqib qoldingmi? Mendan oldin to'y bo'lmaydi. Danu Gulbanu.